Otabek Umarovga ham murojaat qilgan edingiz. Demak, hech qanaqa munosabat, hech kim hech qaysi tomondan hech narsa bir gap so'z bo'lmadi. Yo'q, hech qanaqa murojaat, bironta bir sezmadim, men bilan bog'lanishmadi ham. E'tibor ham berishmadi. Mayli, davlat xavfsizligi u uchun ahamiyatsiz bo'lishi mumkin, lekin qaynotasi haqida ham o'ylamayotgani meni to'g'risi taajjubga solyapti. Qiziq. Hayratlanyapman. O'zi yakunlamoqchi edik. Bitta narsa shu gaplaringizdan keyin paydo bo'lib qoldi, savol. Yaxshi va yomon politsiyachi o'yini bo'ladi, bilasiz-a? Lekin u o'yinni bitta odam boshqaradi. Balki sizga davlat xavfsizligining ichidagi yomon politsiyachi rolidagi odamlar duch kelgan bo'lsa-chi yoki o'sha ularning vazifasi yomon politsiyachi bo'lib o'ynab, sizga o'xshagan boshqa odamlarni topib, ularni bir bosim ostida ushlab turish vazifasi yuklatilgan bo'lsa-chi, masalan Mirziyoyevni yomonlab, o'qib tashlagan